Hammaga salom do'stlar, Shuftul kanalida yana diskoteka, mana yig'ildik. Kecha translyatsiya o'tirgandik. Shuni g'oliblar ham keldi. Maza qilib o'tirishdi. Nima gaplar? Atajamiz. Gapiring. Qiziq bo'lmayapti dedi. Qiziq bo'lmayapti. Bundan kerak, ha, qiziq bo'lishi uchun. Narsani qo'yib, uni qo'yasiz. Bizlarsa bo'lsa chalamiz. Nima qilib o'tiribsiz? Adnadagi mahalla qo'm emas, YouTube'dagi mahalla. Assalomu alaykum. Yaxshimi? Nima e'tiroq kelmaysiz? Assalomu alaykum. Nima e'tiroq kelmaysiz? Biz qishloqdan kelganimizda shunga o'xshab qilmadik. O'zingizmisiz? Ha. Assalomu alaykum. Qalay ishlar, yaxshimi? YouTube'dagi mahalla qo'm va uning do'stlari. Yo'q, men bilmadim, yana qanaqadir qilib o'zgartirib o'rdim-da. Ha. Men boshqa qulay ko'pchilik aytadi-ku, to'g'rilagin dedi-ku, anoqlatdi. Ha. Ishonaman. Qarachi, hamma-hammalarga avvalambor assalomu alaykum. Mana keldik. Shuhratga adil o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Bu safar ikkinchi marta hozir halava deymizmi nima? Shunaqa hali 15 qorong'u, 15 yorug' dedi-ku. Hozir unda rostni aytamiz, bizda qorong'ulik paytida shunaqa poddeshka qilib shunchalik bizni qo'llab-quvvatlaganiga katta rahmat, niskiy poklon ribyata. Agar kim bu kanalda birinchi marta kelayotgan bo'lsa, birinchi marta mehmon bo'lsa, обязательно kanalga podpiska bo'lib, qo'lingizni qoldiringlar. Sizlar bilan Yomir Peace. YouTube'dagi mahalla. Unda adnadagina. Ha. Va uning do'stlari mana. Muzaffarbek, Umidbek. Qani kirdikmi unda? Zalga.
endi bir, endi qizil soat kishilarga borib, qarlaylikni. Hozir niyatlandim endi. Niyatlar o'sha da. Niyatlar olib chiqib ketdi. Qayerda? Aynan. Aynan. Yo, men aynan o'tiradi men o'tiradi. А вы юрисизда караганда че мемасу кискитсу. Сюда көп ойнаем. Чоп ойнамайсыз. Кады кады. Кадыла ойнат чаша тарат. Ну кояйм көмейм. Куяйм. Обязательно куяйм. Куяйм. Одамны білесем ерга. Мотивизация кани на обязательно. Все окшам зажигать кылып, тусовать кылып бересилем. Мотивизация кани. Нима деп ойлайды? Он бол экен деп ойлайды. Куру борып келдим баш таманга Yeah.
bolalar bilan chiqdik. Diskoteka ham tugadi. Bularni kuzatamiz endi birin-ketin. Qaray, kepsizlar mana choyxonamizga. Qaray bo'ldi. Addushi. Addushi. Anaqa mazza qilmagandik mana bolalar. Addushi hammasi podpishchilarni ko'paytiramiz bundan buyog'iga. Обязательно bizga qo'shilinglar. Postoyanno shunaqa rozigrishlar. Samsung Turdiyevda razbor qilinglar kanallarda. Chotki. Chot. Mayli bolalar. Yaxshi dam olgan bo'lsangizlar. Xo'p. Mana bizning do'stlarimiz. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha. Do'stlar orttirdim. Juda ham yaxshi. Mana bu yog'i. Bu yo'q, mana mening do'stlar. Вообще juda ham og'aynilar. Beshtalar. Beshta bo'ldi ularning qizlari. Nima deb? Mana do'stlar. Soat 5 mana uyqu ham kelyapti. Вообще charchab mana o'ylab kulib mana chiqib ketmoqchimiz. Mana mahalla qo'ymam. YouTube'dagi mahalla qo'ymam. Birinchi marta mana YouTube kanalida o'z promotsiya translyatsiyasini qildi. Bilamizki, zarat o'chib qoldi, bilamizki, saqlanib qoldi deb. Hammaga yana bir marta bo'lib turgan nimada o'chib qoldi mana. Rahmat shunchalik hurmat qilib bizni chaqirganingizga. Biroq sizga aytdim, o'zim minnatdorchilik bildirib qolaman. Sizning muxlislaringizga, sizning podpischilaringizga keladigan bo'lsak, albatta bu yosh blogerlarni bizni postoyanno qo'lingizlar bilan poddashka qilinglar. Agar sizlar qanchalik ko'p qo'l barmoqlarni qoldirsanglar, like qo'yasiz. Shunchalik videolarimiz rasprostranyat bo'ladi. Sizlardan iltimos qilamiz, postoyanno bizga burchak qilib, podelitsiya qilishlarini so'rab qolamiz. Jonyor sog' bo'lsin, ishlarga omad. Musofir yurtlarda bo'lsanglar, oila a'zolaringiz bag'riga yaxshi niyat, yorug' yuz bilan yetib olishlaringizni tilak qilaman. Rahmat sizga. Bam, bam, bam. Unda keyingi ko'rsatuvlarimizda, videolarimizda ko'rishguncha.